Zhugulyan zat qanchalik aqlli. Ya'ni Zhugu Kongming, Zhugu Qadi emas, bu Zhugulyan zat qanchalik aqlli. Zhugulyan to'y qilganmi? Buning ballari keyin nakatdi. Buning ballarimi Lyubey xizmat qilganmi yoki qanday qilgan? Hamda bu yer Zhugulyan uch parchalik haqida qilsak, eng katta donishmanlarning birisi. Hammamiz yoqtiramiz buni. Uning keyindan avliyolik tarixi ko'tarilgan ikki shaxsning birisi mana Zhugulyan. Hamda bu Zhugulyanni texnik tushunib baxsam bo'ldi. Tafsili mash 54 yillik hayotini to'liq bilib baxsam bo'ldi. Men Zhugulyandan o'rganmoqchidim deganlarga bugun men Zhugulyan degan ayrimli bir kitobni olib keldim. Buningda bütün Zhugulyanning tug'ilishidan tortib shu to'ylari, ballari, o'lguchi bo'lgan bütün jarayon tafsili xotirlangan. Bu kitobning asli bahsi 40 ko'ylik kitobga meni go'nju qilgan bir ta naqsh yurak bo'lgan do'stlarga faqat 19 ko'y kirasiz asl cher qardan setib olsanglar bo'ldi. Rahmat.